Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz obunachilar. Bugun biz Buxoro mashina bozorida biz bu yoqda sportkar kelibdi. Changan sportkar kelibdi. Hozir mana odamlar ko'ryapti mashinaga. Qiziqish juda ham ko'payib ketdi birdaniga. Gaz berib bir zavodib ko'rdik. To'polon bo'lib ketdi. Bu mashinamiz mana birinchi marta O'zbekistonga kirib kelish ekan. Birinchi bo'lib Buxoroga ketdi avtosalonga. Hozir adreslari, narxlari bilan ma'lumot beramiz. Bu mashinamiz narxi 37 ming dollar ekan. Sportkar 5.5 sekundda 100 ga chiqar ekan. 1.5 twin turbo ekan. Mana bitta. Mana oldi vidini ko'ringlar. Gradusgacha kamerasi bor ekan. Aka? Assalomu alaykum. Sizga yaxshi. Changan Univi Sport maksimal flow komplektatsiyasi bor. 6 xil rejim bor mashinada. O'zimiz o'rgangan Eco, Sport, Comfort emas. Eco, normal, Sport, Comfort. Smart rejim bor. Smart rejim. Keyin gonichli rejim bor. Gonichli. 100 ga 5 sekundga chiqadi. 5 sekundda. 1.5 turbo, twin turbo. O'zimizda turbolarda emas bu. Maksimalni расход qilayotgani 7 litr. 7 litr расход. Dalniga 5 deydi. Dalniga 5 litr. 5 deydi. Pnevmo podveska ana bu yoqla polosti karbondan ishlangan. Karbon. Ha, laminatsiya emas bu. Karbon. Orqasi ham karbon. Orqalari ham karbon. Pnevmo tushib chiqadimi aka bu? Tushib chiqadi. Nastroykasi nimasidan? Multimediyadan. Multimediyadan. 540 gradus dedingizmi kamera? 540 gradus. Taylargacha ko'rsatadi. Pastiga ham tayni ham ko'rsatadi. Tayni ham ko'rsatadi. Luki yo'q bu mashinaga, sportga luk bo'lmaydi, panorama faqat. Tomi shishalik. Shishalik. Ochilmaydi. Yo, ochilmaydi. Sportkarga ochilmaydi. McLaren ruliga o'xshatildi. Tablonni qaranglar. Face ID da, mexanikada ham yuradi, plus minusda. Tiptronik da? Tiptronik, ha. Ha, saka. Gap yo'q. Tiptronik. Polosti kameralargacha bor. Radnoy, radnoy shuna chiqadi salona. Mana toma. Tuning qilinmagan, bitta tonirovka qilib beramiz o'zimiz. Ochib ketasiz. Qilib beramiz, ha. Gap yo'q. Mashinaga gap yo'q, sport sizdaylar. Siyam. Maksimal nechaga chiqadi aka? Maksimal akajon 190 ga chiqadi. 190. 100 ga 5 sekundga chiqadi. Dalni 240. Gonishli rejimda 240 ga chiqadi. Gonishli 240 gacha. Ha? 5 ta 7 ta. Vashcha gap yo'q. Dedi vashcha zo'ring. 37 ming dedingiz narxini? 37 ming. Shartnoma narxi 35500. 35500. Bir oyda yetkazib beramiz. Bir oyda. Bir oyda yetkazib beramiz. Bu liftbekmi aka bu emas? Liftbek. Liftbek. 380 litr hajmi. 380 litr. Ko'rasizlarmi, xalq normal emas deb aytibdi mashinani. Haqiqatan. Bunaqa mashina kelmaganda hali Buxoroga. Shinalarga e'tibor bering, Dunlop Sport Max. 750 dollar turadi. Uncha-munchaga na tishiladi. Nayorladı. Bir xil ketadi 240 bu derjot qiladi-da. Mana bular ham kirib chiqadi. O'zi radno shu. Ular ham kirib chiqadi. Chunki aerodinamika hisobiga xalaq bermaslik uchun. Oldi video xasiga vashcha gap yo'q. YouTube kanaldan chiqsa skidka qilib berasizlarmi aka? Gap yo'q akajon. Kelsinlar YouTube kanaldan kelsinlar skidkasiga, bonusiga tonirovka bilan poliklarni shunday qilib beramiz. Poliklarni bonusiga qilib beramiz. Kelinglar, mana sizning kanalingizdan. Adresimiz Buxoro shahar, rezidensiya tomon. Rezidensiya tomon. Prezidentskiy yo'lidagi birinchi salon, Karvon bozordan kelishda birinchi jetur salon. Birinchi jetur salonda. Murojaat qilasizda, telefon nomeringizni aytavering. 94lik. 94lik. 194. 194. 74-77. 74-77. 24 ga yetdi. Telegramdan yozsinlar, telefon qilsinlar. Kelsinlar, ko'rishlari mumkin. Gap yo'q. Bundan ham eksklyuziv variantlari bor. Bundan ham zo'rlari bor. Bundan ham. Kelsinlar, ko'rasizlar salonda. Gap yo'q. Kimga qiziq bo'lsa murojaat qilinglar, telefon qilinglar. Mana shunaqa sportkarlar ham Buxoroda mana ketdi. Ana aka, расходlarini ko'rsataman ishonmaganlar uchun. Ana. 5 litr danniga, 7 litr shaharni ichiga, 7-6. 7-6. Shu. Mana spoilerlari ham tushib chiqishiga vashcha maza qildim. Salon Alcantara polni. Ovozi gap yo'q. Qattiqroq gaz bering akajon. Qattiqroq gaz bering aka, iltimos. Prem bo'lsin. Shaharda yursa lekin uncha-muncha mashinaga dam beradi. Malibu, Palibularni choyini ichiradi. Kelinglar, akalar, maza qilib. Bit ketasiz.
Rul gidro elektronlu. Bir marta qaytarasiz ku? Balon polisi qaytadi. Smart rejimida shaxmatda o'ynaydi. Smart rejim bor o'zini? Smart rejim. Momentalni qaytadi deyildan. Polisdan polisga o'tishiga. Men oldi bilan chiqmaydi. Oldi bilan chiqmaydi. Momentalni qaytib o'tadi. Qoyil. Haqiqatan lekin mashina zo'r. Kimga yo'qsa telefon qilinglar. Aka rahmat. Joni sog' bo'lsa kelaveringlar. Behruz ismim, kelinglar. Behruz aka. Xo'p.